Yer yuzida Makka Mukarrama bilan Madina Munawvarani eng afzal makon ekanligida ixtilof yo'q. Lekin Makka afzalmi, Madina afzalmi deganda ulamolar ixtilof qilgan. Makkaning afzalligi Makkada Ka'ba bor. Madina afzal deganlar Madinada Rasululloh bor. Makka afzal deganlar Makkadagi namozni bir rakati 100 ming rakatga teng. Madina afzal deganlar Madinada jannat maqomi bor. Payg'ambar alayhissalomning minbarlari bilan uylari o'rtasida makon bor. Ravza deymiz biz. Jannat makonlaridan bir makon. O'sha joyda namoz o'qigan odam jannatda namoz o'qiganday bo'ladi. Va bu ixtiloflarning oxirida kelib aytiladiki, makonlar ichida eng afzal makon Madinada joylashgan. Chunki Madinada butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan Payg'ambar alayhissalomning muborak jasadlari turibdi. Muborak badallari turibdi. Demak, buqa o'laroq, ya'ni qita o'laroq eng afzal joy Madina.